Movarounnahrdan yetishib chiqqan allomalar va ularning zavjalari, qizlari tarixda amalga oshirgan ishlari bilan yodga olib turiladi. Temuriy va Boburiy malikalar o'zlarining odob-axloqi, madaniyati, qoldirgan merosi, asarlari bilan jahon adabiyotining rivojiga katta hissa qo'shgan. Ular yaratgan asarlar o'ziga xos tarzda iz qoldirgan bo'lib, unutilmas ijodi, nafaqat asarlari qolaversa, ularning tarjimasi bilan ham adabiyot rivojiga katta hissa qo'shgan va hozirgi kunda ham qo'shib kelmoqda. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali davlatchiligimiz tarixida muhim o'rin tutgan malikalar faoliyatidan so'zlovchi Boburiy malikalar deb nomlangan kitob bilan sizlarni tanishtiramiz. Boburiy malikalar kitobi men bu kitobda 10 yildan ko'proq ish olib borganman. Aslida bu kitobni yozishga qiziqish qanday paydo bo'lgan? Men yoshligimda aspirantlik paytimda marhum va mashhur tarixchi, sharqshunos olim Turg'un Fayziyev bilan birga ishlash menga nasib qilgan. O'sha odamdagi mehnatsevarlik, o'sha insonning Temuriy malikalar degan kichkinagina risolasi bor edi. Men o'sha paytlarda niyat qilganmanki, vaqti kelib men ham shunday bir kitob yozamanki, Boburiy malikalar. Albatta Boburiy malikalar ham Temuriy malikalari. Bu kitobda men albatta bunda birinchi boshida Boburning onasi Qutlug' Nigor xonimni ham kiritganman. Garchi bu ayol Chingiziy malika bo'lsa-da, lekin Temuriylar xonadoniga kelin bo'lib tushgan. Zahiriddin Muhammad Boburdek shaxsni tug'ib, uni tarbiyalagan uning volidai muhtaramasi uni haqli ravishda Boburiy malika deb kiritishga ham haqqimiz bor deb o'ylayman. Bu dargohda juda taniqli yetuk olimlar, temurshunos, Bobur shunos olimlar faoliyat yurgizib kelmoqdalar. Ana shu olimlar orasida Botirali Yo'ldoshev o'zini ma'naviyati, o'zini madaniyatliklari bilan va fidoyilik bilan ko'pchilik o'sha hamkasblarini qalbidan joy olgan. Sababi Botirali Yo'ldoshev ko'p yillardan beri nafaqat Temuriylar faoliyati, balki o'sha Boburiylar faoliyati bo'yicha ham demak qalam tebratib tadqiqotlar olib borib kelmoqdalar. Birgina misol, masalan 2022 yilda o'sha Boburiy malikalar degan o'sha risolasi bu juda ko'pchilikda ayniqsa boburshunos olimlar va mana shu ko'pgina kitobxonlarda katta qiziqish uyg'otdi. Sababi bu yerda bu risolada o'sha shoir, buyuk davlat arbobi o'sha Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarini faoliyati, u kishini o'sha avlodlari, ayniqsa o'sha Boburiy malikalar haqida juda kerakli ma'lumotlar mana shu kishini tomonidan chop etilgan mana shu kitobda o'z aksini topdi. Mana shu yerda undan keyingi malika Xonzoda begim. Bu ham yarim Chingiziy malika, yarim Temuriy malika. Ya'niki ona tomonidan Chingizxonga borib taqaladi, otasi esa Amir Temur nasldan edi. Buni ham Boburiy malikalar safiga kiritganim sababi bu Bobur bilan bir onadan tug'ilgan opa ukalar edi. O'zining hayotini qurbon qilib, mana shu ukasini tirik qolishi uchun jonini fido qilgan buyuk bir shaxs, buyuk bir malika ediki, bu malika haqida kitoblar men o'ylayman, hali juda kam, hali to'la yoritilmagan. U keyinchalik ukasi vafot etganidan so'ng ham Boburiylar davlatining parchalanib ketmasligi uchun Boburning farzandlari o'rtasida taxt uchun kurashlarda amma sifatida Humoyun podshoh va Kamron Mirza o'rtasida juda katta muhim vazifalarni amalga oshirgan. Kitobda keyin uchinchisi bu Mohim begim bo'lib, endi Boburning bu saroyidagi zanikalon, bu Temurning saroyidagi Amir Temur saroyidagi saroy mulk xonim kabi eng yuksak mavqega ega malika edi. Bu malika asli kelib chiqishi esa Husayniylardan,
Ya'ni payg'ambarimiz nasldan bo'ladi. Lekin nima uchundir qandaydir xatolar bilan ketib bu malika haqida Sultan Husayn Mirzo Boyqora deb nom to'g'rishadi, o'shanga taqashadi, lekin aslida Husayniy boshqa taraflardan u. Hazrat Alining nasldan hisoblanadi. Mana shu 3 ta ayol timsolida endi men bu yerda Boburlar tarixini yoritishning boshqacha bir uslubini qo'llaganman. Ya'ni ki, malikalar timsolida buyuk Boburiy podshohlarining hayotini yoritib berish edi men asosiy maqsadim. Mana shu 3 ta malika timsolida ularning hayot yo'li, ularning tug'ilishi, yashagan joylari va muhitlari, ularning amalga oshirgan ishlari orqali Zahiriddin Muhammad Bobur tarixini yoritib berganman. Bunda misol uchun Boburning o'sha Mavrounnahrdagi faoliyati, uning tug'ilishi, uning Samarqandga qilgan yurishida onasining farzandini yana Farg'onaga chorlashi yoki yuqorida aytib o'tganimdek, Xonzoda begimning o'zini fido qilib Samarqand qamalida qolganlari mana shu malikalar timsolida yoritilib berilyapti. Ulug' vatandoshimiz Zahiriddin Muhammad Bobur asos solgan buyuk Boburiylar davlati O'rta Osiyo, Afg'oniston, Hindiston, Pokiston va Bangladesh xalqlari tarixida o'chmas iz qoldirgan. Temuriylar saltanati kabi buyuk Boburiylar davlatida ham hamisha ayollarga alohida yuksak hurmat va e'tibor ko'rsatilgan. Boburiy malikalar orasidan yetuk olimi, muarrixa, diplomat va shoiralar yetishib chiqqan. Mazkur risolada Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim, opasi Xonzoda begim va boshqa Boburiy malikalar haqida qiziqarli ma'lumotlar berilgan. Ochiqini aytganda, nokamtarlikka yo'yishingiz mumkin, Boburiylar tarixini yoritishning yangicha bir uslubi edi bu men uchun. Undan keyingi malikalarimiz esa Humoyinning malikasi, ya'ni Humoyinning rafiqasi, turmush o'rtog'i Hamida bonim. Hamida bonim 14 yoshida 33 yoshli Humoyinga turmushga chiqishi. Ya'ni o'sha paytlarda Humoyin Hindistondan quvib chiqarilgan, Temuriylar, Boburiylar Hindistondan siqib chiqarilgan bir paytda bu qizni ko'rib qolishi, uning hattoki mahri uchun pul berilmaydigan darajada qashshoqlik paytlarida uchrab qolishi va mana shu malikaning juda ham odob bilan podshohlarni bir marta ko'rish joiz, ikkinchi marta ko'rish nomahramlik degan so'zlari bor. Ular Humoyinnomada yozilgan. Ikkinchi marta ko'rish nojoizligi, ya'ni podshohga turmushga chiqishga norozi bo'lganligini, ya'ni xohlamaganligini, qo'limni uzatsam etagi yetmaydigan kishiga emas, bo'yniga yetadigan kishiga turmushga chiqaman deydi 14 yoshli qiz. Uning mana shunday aqlli gaplarini dan javob olgan Humoyin uni o'z nikohiga 40 kun tortishuvdan so'ng olgan. Va Humoyinning eng og'ir kunlarida, mana bugungi kunda Boburshunoslikda hali ochilmagan sahifalar borki, o'sha Nasiriddin Humoyinning 2 yilga yaqin Safaviylar davlatida sarson sargardon yurganlarida, hattoki xotiniga ot minishga ot yo'qligida Humoyin tuyaga mingan. Ana shunday bir og'ir damlarda ham bir sadoqatli malika sifatida erining yonida turishi, Humoyinning o'sha joylarda o'sha paytlarda Iroq deb atalgan, Eron deyilmaydi. Mana shu Mashhad, Hirot, Sabzavor, Qazvin mana shu uzoq safarlarda eri bilan birga yashashi va bu orada qarangki, o'sha joyda homilador bo'lib o'sha og'ir sharoitlarda uning farzandini tug'ishi. Afsuski bu farzandi vafot etgan. Katta farzandi Akbar podshohni o'zining o'sha paytlarda qaynukasi bir tarafdan, ikkinchi tarafdan dushmani Mirzo Kamronning qo'lida qolib ketishi. Onaning qanchalik bag'rini o'rtaydi bilasizmi? Farzanddan 2 kun, 3 kun uzoq yurgan onani ko'rsata bilasizmi? U farzandini sog'inadi, u ayol. Lekin bu ayol 2 yillab farzandini ko'rmaydi. Erining jonini saqlash uchun o'zi ham eri bilan birga ketadi. Qochib ketadi. Bular zo'r qutulib qoladi. Va o'sha joylarda bular qaysir bironda xo'rliklarga ham duch keladi. Ya'niki Humoyinni o'ldirishga buyruq beriladi. Ya'ni kim tarafidan? Kamron Mirza tarafidan. Chunki o'sha paytda xutba Kamron Mirzaga o'qilyapti. Humoyinga emas. Kamron Mirza Qandahorni berish evaziga akasini o'ligini yoki tirigini o'ziga berishni so'rayapti. O'sha paytlarda Humoyinga suiqasdlar uyushtiriladi. Humoyin qo'lidagi tillalar o'g'irlanishlar bo'ladi o'z odamlari tarafidan.
yoki bo'lmasa shunday ziyofatlarda o'tirganlarda toji yo'q, omadsiz podshoh deb uning ustidan masxaralagan Safaviylar davlatining amaldorlari bo'ladi. Ana o'sha paytlarda ham mana shu Malika Hamida Bono begim erining shanini juda qattiq himoya qiladi. Bu kitobning qimmatli tomoni shundaki, bu yerda o'sha Bobur shohni onalaridan tortib, bu kishini keyingi o'sha qizlari, keyingi avlodlari, ya'ni o'sha malikalarni faoliyati, ularni demak yozib qoldirgan ijod asarlari to'g'risida batafsil ma'lumotlarni mana shu asarda keltirib o'tilganda. Botir Yo'ldoshevni nafaqat mana shu ilmli bir olim sifatida, balki ijodkor olim sifatida ham tan olinadi. U kishi yuqorida man aytib o'tgandek fidoyi olim deganim, biror kun masalan shu insonni bir bo'sh vaqt o'tirganini ko'rmaysiz. Doimo ijod bilan mana shu eng bo'sh bo'lgan paytda ham o'sha o'zini mavzusiga oid ilmiy maqolalar bilan shug'ullanayotganini guvohi bo'lamiz. Demoqchi bo'lganim, mana shunaqa olimlar faoliyati orqali nafaqat bizni xalqimiz, balki dunyoni boshqa xalqlar ham o'ziga ma'lum shu boburiylar, boburiy malikalar faoliyati bilan, ularni o'sha qoldirgan ma'naviy meroslari bilan juda qiziqishadi. Mana shu Botir Ali Yo'ldoshevni olib borayotgan tadqiqotlari aynan ana shularni qiziqtirgan savollarga albatta javob bo'la oladi. Undan keyingi malikamiz esa bu Hira Kunvari deyiladi. Akbar podshohning xotini, Rajput malikalaridan, islom dinini qabul qilgan, Boburiylar xonadoniga kelin bo'lib tushgan bu malika timsolida biz Akbar podshoh hayotini yoritar ekanmiz. Malikaning ibratli ishlaridan bitta misol keltirib o'tishni lozim topaman. O'sha paytlarda Rahimiy degan juda katta, dunyodagi eng ulkan kemani yasattiradi malika o'zining hisobida. Ya'niki Boburiy malikalarining hammasida o'ziga yarasha mablag'i bo'lgan, ularning o'zlarining jogir yerlari bo'ladi, tushadigan daromadni ular xayriya ishlariga sarflashgan. Yuqorida aytganimiz Boburning onasi, opasi va boshqa malikalar ham keyinchalik ham o'zlari daromadlari evazidan, tushgan daromadlar evazidan masjid, madrasalar qurdirgan, yetim yesirlarning to'ylarini o'tkazib bergan. Endi Rajput malikasi musulmon bo'lmagan ayol, keyinchalik musulmon dinini qabul qilgan, Boburlar saroyida yashayapti. Rahimiy kemasini nima uchun tilga olyapman? Bunda 1,5 ming kishi sig'ishi mumkin. Aynan Akbar davriga kelganidan so'ng hajga safar uyushtirish Hindistonda juda avj oladi. Ayniqsa o'sha paytlarda Safaviylar davlati bilan Buxoro xonligi o'rtasida ularning o'rtasida o'tayotgan raqobat tufayli, ya'ni Shia bilan aniqroq Sunniylar o'rtasidagi raqobat tufayli Sunniylarga tazyiq o'tkazila boshladi. Eng xavfsiz yo'l Hindiston bo'ladi. Hajga boruvchilar uchun Hindistonda Mirhaj unvoni joriy etilgan va Akbarning xotini mana shu Hira Kunvarining 1500 ta odamni sig'diradigan kemasida hajga odamlarni o'z hisobidan, malikaning hisobidan dengiz orqali borib kelish tekinga amalga oshirilgan. Tushunyapsizmi? Bu qanchalik darajada savob ish edi. Mana shu malika orqali biz Akbar podshohning hayotini yoritdik, faoliyatini ko'rsatib berdik, uning siyosatini, diplomatik munosabatlarini. Undan keyingi malikamiz Nurjahon begim bo'ladi. Bu umuman Timuriylar tarixidagi, Boburiylar tarixidagi eng yuksak mavqiga erishgan ayol. Podshoh begim nisbasi o'sha paytda paydo bo'ladi, davlatdagi ikkinchi shaxs sanaladi. Nurjahon begim nihoyatda go'zal ayol bo'lgan, nihoyatda chiroylik bo'lgan, dunyodagi eng kuchli oshiq mana shu Jahongir podshoh sanaladi, Akbarning o'g'li. Xutbadan boshqa barcha huquqlarga ega bo'ladi Nurjahon begim.
farmonlarda uning imzosi turadi. Tangalarda Nurjahon begimning ismi zarb etilgan bo'ladi. Diplomatik munosabatlar, madaniy aloqalarda, savdo aloqalarda qo'shni davlatlar bilan. Ularda bilasiz, bir necha davlatlar bor. Hindistonning o'zida qancha-qancha sultonlik va rajaliklar. Buxoro xonligi bilan aloqa, Safaviylar bilan aloqa, Qashqar xonligi bilan, Badaxshon bilan juda ko'pgina mamlakatlar bilan diplomatik munosabatlar o'rnatilgan, olib borilgan. Eng qizig'i shundaki, yana bir yuqorida aytganim, buyuk boburshunos olim Ilyos Nizomiddinni bu insonni biz ko'p eslashimiz kerak. 70-yillarda juda katta ishlarni amalga oshirgan ana shu odamning madaniy aloqalar kitobida o'rta asrlarda Hindiston va O'rta Osiyo xalqlari o'rtasida madaniy aloqalar kitobida shunday ma'lumotlar keltiriladiki, bu kitob, bu ma'lumotlar Jahongirnomada ham bor. Buxoro malikasi Imomqulxonning onasi bilan Nurjahon begim xat yozishgan bular bir-birlariga. O'sha xatlar saqlanib qolingan. Ularni tarjima qiladigan vaqt keldi, xalqqa yetkazadigan vaqt keldi. O'ylaymanki, hali boburshunoslarimiz bu sohaga e'tibor berishadi. Boburshunos olim Botirali Yo'ldoshov tomonidan tayyorlangan ushbu risola o'ziga xos bo'lib, Zahiriddin Muhammad Boburning onalaridan tortib, Qutlug' Nigor xonim, Mohim begim, Gulbadan begim, Nurjahon begim, Arjuman Bonu begim, Dilras Bonu begim, Zebunuso begim, Zinat Mahal begimlarning tug'ilishi, turmushi va butun hayot tarzi yoritilgan. Bu kitobda malikalarning hayoti bilan bevosita bog'liq holda mashhur podshohning zaharlanish voqeasi va Hindistonning zabt etilishi kabi tarixiy voqea va hodisalar ham ochib berilgan. Tarixiy voqealarni bir to'plam sifatida tayyorlab nashr yuzini ko'rishi bugungi kun ayollarining ijtimoiy va siyosiy hayotda tutgan muhim o'rni va yaratuvchilikka undash. Shu bilan bir qatorda tarixdan meros bo'lgan eng yuqori saviyadagi malikalarning axloq-odobini yoshlarga targ'ib qilish maqsad qilingan. Keyingi malikamiz bu Mumtoz Mahal begim, dunyoga mashhur Toj Mahal maqbarasi o'sha ayolning sharafiga qurilgan. Bizning muzeyimizda ham uning andozasi bor. Demak, bu ayolning mana shu bu ayolim xuddi o'zining momo qaynonasi Hamida Bonu kabi erining og'ir kunlarida yonida bo'ladi. Shohjahon nihoyatda buyuk shaxs, nihoyatda kuchli Boburlar davlatining taraqqi etishiga juda katta hissa qo'shgan shaxs sanaladi. Sohib Qur'oni Soniy deb ham ataladi. Lekin mana shunday jangovar insonning boshida ham og'ir kunlar tushadi. Ya'ni o'zining otasiga qarshi isyon tufayli 3 yilga yaqin butun Hindistonda sarson-sargardon yuradi. O'zining ikkita o'g'lini oxir sarayga bular garovga berib, ota-bola yarashadi. Ana shunday og'ir paytlarda ham goh Hindistonning o'rta qismida tog'larda, o'rmonlarda, goh dengiz bo'yida hozirgi Maharashtra shtatida, goh Dekandagi issiq joylarda, goh yomg'ir mavsumida qiyinchiliklarda qolib ketadi, yana sharqqa qochadi. Bu tinimsiz qochadi. Bu ayolim o'sha paytlarda farzand ko'radi, mana Patna shahriga borganida. Tinimsiz qochib yuradi. Ana shunday og'ir kunlarni boshidan o'tkazgan ayol eri taxtga o'tirgandan ko'p o'tmasdan hayotdan ko'z yumadi. Eri bilan yashagan 18 yil davomida 14 ta farzand tuqqan. Deyarli har yili farzand tuqqan bu ayol. Bularning o'rtasida muhabbat albatta, bu vaqtda yuzlab kitoblar yozilgan. O'sha jon taslim qilayotganida eriga aytadiki, bolalarga mehribon bo'lishni, boshidan shunday og'ir kunlarni o'tkazgan ayol o'zining farzandlarini, aka-ukalarini bir-biri bilan bir-birlariga qilich ko'tarishlarini istamas edi. Mana shu ayol timsolida Shohjahon hayotini yoritdik faoliyatini. Undan keyingi malikamiz Dilros Bonu deyiladi. Nihoyatda oliy tabaqa, ikki taraflama oliy tabaqa ayollar Safaviylar davlatidan edi. Bu kelib chiqishi aslzoda edi. Bilasizki, Amir Temur hamisha o'z farzandlari nabiralarining aslzodalariga uylanishini doim tavsiya etgan va uni talab qilgan. Dilros Bonu begim timsolida biz Aurangzeb faoliyatini ko'ramiz. 40 yoshda taxtga o'tirgan Aurangzeb podshoh, yuqorida aytib o'tganimiz Mumtoz Mahalning, ya'ni Toj Mahal nisbati bilan keyinchalik mashhur bo'lgan malikaning farzandi. Bu ayolning farzandlari ko'p edi dedim.
40 yaşta taxtga o'tirgan bo'lsa, u salkam 90 yoshida vafot etadi. Uning salkam 50 yillik faoliyatini yoritib berish kerak. Dilrasboni mana shunday insonning rafiqasi sifatida, shu bilan birgalikda Zebunuso begimdik buyuk Temuriy Boburiy malikani tarbiyalab voyaga yetkazgan ayolning onasi edi. Bu ayolning sharafiga keyinchalik Aurangzeb uning o'zini o'g'liga buyruq berib, Hindiston janubida Aurangabod shahri yaqinida ikkinchi Toj Mahalni qurdirgan. Bu ikkinchi Toj Mahalni ko'plar bilmaydi. O'sha ayolning maqbarasi Toj Mahalning andozasi bo'ladi. Uni qurgan usta ham Toj Mahalni qurgan ustaning o'g'li edi. Nima uchun ikkinchi Toj Mahal yoki kambag'allar Toj Mahal ham deyishini sababi, masalan, uzoq o'sha Hindistonning janubidan Agraga kela olmaydigan qo'li kalta kambag'al oilalar borib, mana shu Aurangoboddagi Toj Mahalni borib ko'radilar. Hamkasbimiz Botirali yo'ldoshimni men serqirra bir ijodkor olim sifatida bilaman, sababi u kishini nafaqat o'sha boburiylar, balki o'sha Temuriy shahzodalar, Temuriylar, hattoki o'sha Amir Temur hazratlari haqida ham o'zini asarlarida ko'pgina qimmatli ma'lumotlarni yoritib kelmoqda. Ayniqsa u kishini mana til bilishi, ya'ni mukammal hind tilini biladi, ingliz tilida, rus tilida juda yaxshi bilimga ega. U ko'pgina adabiyotlarni masalan tarjima qilib o'zini o'quvchilarga yetkazishga harakat qiladi. Bundan tashqari o'sha mamlakatimizda o'sha respublika miqyosida o'tkazilayotgan ilmiy konferensiyalarda, ilmiy anjumalarda va xalqaro anjumanlarda ham o'zini mana shu tadqiqotlarini keng yoritib kelmoqda. Keyingi malikamiz albatta bu Zebunuso begim. Bu ayol haqida endi ta'rifiga juda ham til ojiz. Buning ayolning taqdiri juda ham qaysidir jihatda ayonchli. Yuqorida aytib o'tganimizdek, onasidan keyin podshoh begim nisbasiga erishgan ayol vaqti kelib 20 yil qamoqda o'tiradi. Qamoqda o'tirgan deganimiz qanaqa? Ya'niki nazarband qilinadi, Asirgarh qalasida otasini buyrug'i bilan qalada saqlanadi. Bir vaqtlar otasining eng yaqin maslahatchisi, yuqorida aytib o'tganimiz ikkinchi shaxs davlatda podshoh begim nisbasiga ega ayol nima gunohi uchun bunday jazoga mahkum etildi? Bunday jazoga mahkum etilishining sababi uning ukasi Muhammad Akbar otasiga qarshi isyon ko'tarishi bo'ladi. Onasi vafot etganida Zebunuso begim o'sha paytlarda 20 yoshlarga yaqinlashib qolgan, aytadiki, mana shu ukangga sen qaragin deydi. Haqiqatan ukasiga yaxshi tarbiya beradi, yaxshi bilim olishi uchun, yaxshi inson bo'lib yetishi uchun, lekin bilasizmi, tosh taxt talash shunaqa narsa. Ukasi Muhammad Akbar otasiga qarshi isyon ko'tarib, keyinchalik baribir mag'lubiyatga uchrab, hozirgi Iron hududiga qochib ketadi dengiz orqali. O'shani evaziga endi bu mamlakatdagi ikkinchi shaxs-ku, siyosiy jihatdan juda ham kuchli shaxs edi Zebunuso begim. Zebunuso begimning siyosiy faoliyati bizda umuman yoritilmagan. Zebunuso begimning hattoki shariat sohasidagi ijodi ham yaxshi yoritilmagan. Sababki, maxfiy taxallusi bilan bir nechta malikalar qalam yuritgan. Men bilaman, Temuriy malikalardan, Boburiy malikalardan uchtasi qalam yuritgan maxfiy taxallusi bilan. Ya'niki, bu Zebunuso begimning sheri deb e'lon qilinishlar bo'lgan. Bu soha ham hali o'zining tadqiqotlarini kutib turibdi. Men o'ylaymanki, yaxshi filolog olimlarimiz yetishib chiqadi, buni farqi yetsa. Demak, siyosiy jihatdan o'rganilmagan degan sababi endi bu hozirgi Iron hududiga qochib ketdi. Muhammad Akbar, kichkina boshqa Muhammad Akbar, buyuk Akbar emas. Zebunuso begimning ukasi. Zebunuso begimni esa Aurangzeb davlat xavfsizligi uchun, saltanat parchalanib ketmasligi uchun uni qamoqqa qoldiradi. Bular hali yoritilmagan. Mana shunday ziddiyatli, shunga o'xshash voqealar tufayli biz Aurangzeb faoliyatini yoritishga harakat qildik. Endi va boshqa malikalar ham bor. Men so'nggi malika haqida gapirmoqchiman. Buni nihoyatda qiziqish bilan o'rganganman. Hindistonga borib, necha martalab mana shu ayol haqida ma'lumotlar to'plaganman. Bu malika Zinat Mahal begim deb ataladi. Buyuk Boburiylar davlatining so'nggi imperatori, so'nggi podshohi Abu Zafar Bahodir shohning
rafiqasi bo'ladi. Bu paytda Boburlar davlati allaqachon tanazzulga uchragan, Hindiston har tomonlama talon-taroj ostida qolgan davlat edi. Yevropaliklar tarafidan demoqchiman. Bir tarafdan portugallar kirib kelgan, ikkinchi tarafdan inglizlar, nemislar, daniyaliklar va boshqa-boshqa davlatlardan kirib kelgan, Hindistondagi yerlar egallangan, mustamlakaga aylantirilayotgan bir paytda Boburlar davlatida isyon ko'tariladi. Bu isyon sipohilar qo'zg'oloni deyiladi 1857-yilda. Hindiston xalqi, u musulmon, nomusulmon farqi hammasi birgalikda Abu Zafar Bahodir shohning farmoni ostida inglizlarga qarshi umum milliy ozodlik kurashi boshlanadi. Afsuski bu kurash mag'lubiyat bilan tugadi va Abu Zafar Bahodir shoh Birmaga surgun qilinadi. Birma hozirgi kunda Yangon deb ataladi, Rangun o'sha surgun qilingan va malika ham eri bilan birga ketadi. O'sha paytda uni eri 82 yoshda edi. Oradan 5 yil o'tgandan so'ng eri o'ladi o'sha qamoqxonada, qaytxona deyiladi, nazorat ostida, inglizlar nazorati ostida. Malika o'sha joyda undan keyin ham 20 yildan ko'proq umr kechiradi. Mana shu ertadan kechgacha erining ruhiga tilovat qilib begona yurtda vafot etadi. Ularning qolgan farzandlari o'sha Birmada qolib ketgan farzandlari bor. Ular bilan qiziqqanmiz. Mana shu malikalar timsolida qisqacha qilib aytganda mana shu Boburlar tarixini yoritish, ya'ni yuqorida aytganimdek yangicha uslubda yoritish va shu bilan birgalikda Boburiy malikalarining qanchalik matonatli ekanligini, bugungi kungacha ularni faqatgina adabiy faoliyati yoki bo'lmasa saroyda etika estetikalar sifatida o'rganib kelinyapti, lekin ularning siyosiy faoliyati esa deyarli yoritilmagan. Qisman bo'lsa-da ularning mana shu siyosiy faoliyatini yoritishga harakat qilingan. O'sha yuqorida aytib o'tganimdek madaniy aloqalar, diplomatik aloqalar va ularning o'sha Hindistondagi ilm-fan va moddiy merosni rivojlantirishga qo'shgan hissalari haqida aytmoqchiman. Yuqorida aytganimdek, misol uchun birgina misol Hamida Bonim o'sha paytlarda 4000 ta noyob nodir qo'lizmalarni to'plagan. Podshohning onasi. Ana o'sha kitoblardan ko'plari bizning davrimizgacha yetib keldi. Bugungi kunda ular Hindistonda saqlanmoqda. O'rni keladi, ular o'rganiladi deb o'ylayman. Insoniyat tarixidagi eng mashhur shaxslardan biri Zahiriddin Muhammad Boburning onasi Qutlug' Nigor xonim Toshkent hokimi Yunusxonning qizi bo'lgan. Bobur o'zining shoh asari Boburnomada ona tomonidan bobosi Yunusxonning shajarasini shunday keltirgan. Yunusxon Chingizxonning ikkinchi o'g'li Chig'atoyxon naslidandir. Bundan ma'lum bo'ladiki, malika Qutlug' Nigor xonim Chingizxonning 13-chi avlodi sanaladi. Bu kitobda Zahiriddin Muhammad Boburning onasidan boshlab o'z davrining malikalari va ushbu sulolaga tegishli bo'lgan barcha malikalarning hayoti, nima ishlar qilgani va ijodi haqida batafsil ma'lumotlar berib o'tilgan.